Marwan, how are you? Hello, I'm Mark 1. Today very happy to talk to you. Assalomu alaykum barchaga. Bugundan boshlab biz Transformers Education YouTube kanalida yangi loyiha boshladik. Bu loyihaning nomi mashhur robotlar deb nomlanadi. Bu loyihada biz sizlar bilan dunyodagi qaysidir yo'nalishda mashhurlikka erishgan robotlar to'g'risida gaplashamiz. Bugun biz sizlar bilan dunyodagi eng chiroyli robotlar top 10 taliga kiradigan Mark 1 roboti to'g'risida gaplashamiz. I think robotics is a new manufacturing, and it can help people to do some high-risk work and go to top of the mountain and deep ocean to realize our world adventure. You're so cute. Yeah, thank you. Bunaqangi robotlar ayniqsa o'sha aynan inson ko'rinishidagi o'xshash robotlar yoki bo'lmasa insonning biror bir vazifasini bajara oladigan robotlarga gumanoid robotlar deyiladi. Ya'ni gumanoid robot deganda insonning aynan to'liq inson ko'rinishida bo'lishi shart emas. U qandaydir bir insonning bosh qismi bo'lishi mumkin yoki bir bo'lmasa qo'l qismini vazifasini bajara oladigan robotlar gumanoid robotlar deyiladi. Yana bir narsa bu yerda robotlar to'g'risida gapiradigan bo'lsak, robot degani insonning aralashuvi bilan yoki insonning aralashuvisiz qandaydir biron bir vazifani bajara oladigan robot qurilmaga robot deb atash mumkin. Hozirgi ko'pchilik insonlarda savol paydo bo'lishi mumkin. Hozirgi kunda robotlar ko'payib ketsa, insonlar ishsizlikka tushib qolmaydimi yoki bo'lmasa o'sha yana qanaqadir savol, ahmoqona vaziyat desam bo'ladi. Insonlarning ustidan hukmronlik o'rnatib olmaydimi degan savollar paydo bo'lishi mumkin. Buning sababi nimada deb so'rasangiz, robotning asl vazifasi robotlar to'g'risidagi ma'lumot yo'qligidan deb o'ylayman. Chunki hozirgi kunda o'zimizni hayotimizda olib qaraydigan bo'lsak, oddiy kir yuvish mashinalari, hozirgi insonlar kir yuvgani yo'q, o'sha vazifani kir yuvish mashinalari bajarmoqda. Bundan tashqari qariyalarga yordam berish vazifasida yoki bo'lmasa biror bir inson uchun xavfli bo'lgan yoki bo'lmasa aytadigan bo'lsak biror bir iflos ishlarni ham robotlar osonlikcha qilishi mumkin. Inson uchun qiyin bo'lgan vazifalarni robotlar bajarmoqda hozirgi kunda. Bu esa albatta yaxshi, chunki insonlar qiladigan ishlarni robotlar qilishi insonlarga yangidan yangi eshiklarni ochishi mumkin. Bunda insonlar o'zi uchun boshqa kasblar o'z-o'zidan ochilib kelaveradi. Endi esa Mark 1 robotiga batafsil to'xtaladigan bo'lsak, Mark 1 robotini gonkonglik Rikima ismli shaxs yasagan. Uning yasash uchun Rikima yoshligidan odamzod ko'rinishidagi robotni yasashni juda ham xohlagan va uni naqd 18 oy mobaynida $50,000 pul sarflagan holatda, ya'ni Mark 1 robotining asosiy qismi 3D bosmadan, ya'ni 3D printerda chiqarilgan bo'lib, uning qanaqa qobiliyatlari bor desangiz, u yuz ifodasini aks ettirishi, siz masalan unga e'tirof bildirsangiz qandaydir mayin jilmayib bo'lishi yoki bo'lmasa kulib qo'yishi, bundan tashqari uni qoshlarini qimirlatishi yoki bo'lmasa bundan tashqari ko'z qisishi kabi vazifalarni bajara oladi. Ota-bobolarimizdan qolgan bir naql bor. 1000 marta eshitgandan ko'ra 1 marta ko'rgan afzal. Hello, I'm Mark 1. Today very happy to talk to you. Quyida ko'rib o'tganingizdek robotimizning ko'rinishi shunaqa va u yuqoridagi vazifalarni bajara oladi. Bundan tashqari robotimiz 2016-2018-yillar mobaynida juda ko'p media agentliklari e'tiboriga tusha oldi va dunyodagi eng chiroyli robotlar top 10 taliga kirishga muyassar bo'ldi. Yuqorida aytib o'tganimdek, bu robotni yasash uchun 18 oydan ko'proq vaqt hamda $50,000 dan ko'proq mablag' sarflangan. Mablag' va bu vaqt albatta o'zini oqlagan
buning robotni yasagan insonga ancha-muncha mashhurlik va ancha-muncha mablag' ham olib kelgan. Shuning bilan bugungi mashhur robotlar loyihamizning birinchi soni ham o'z nihoyasiga yetdi. Kelgusi sonlarimizda qaysi turdagi robotlar haqida gaplashishimizni izohlarda qoldiring. Biz albatta sizning fikrlaringizni inobatga olamiz. Kelgusi sonlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Siz bilan Zuhriddin Mamadiyov bo'ldi.